assalomu alaykum kanalimiz a'zolari qisqa muddatli uzilishlardan so'ng yana sizlar bilan ko'rishib turganimdan judayam xursandman bugungi videoimizni звук ovozi biroz pastroq bo'lishi mumkin sababi o'zi bir kichik mikrofonchamiz bor edi u ham hozir ishlamay qoldi juda ko'p harakat qilib ko'rdim baribir ishlamadi shuning uchun video chiqmasdan qolgandan ko'ra mikrofonsiz bo'lsa ham olishga qaror qildim shuning uchun zvukni biroz ko'tarib olasizlar shunda ovozim yaxshi eshitilishi mumkin demak bugungi videomiz ham epop testlari haqida bo'ladi iloji boricha sizlar uchun tushunarli qilib olishga harakat qilaman qani videoni boshlaydik Bismillahirrohmanirrohim. Testimizni boshlaymiz. 1 dan 2 gacha bo'lganlarini tam kirmil pogo mannan tanorul ko'rishib mantanokosh deyilibdi ya'ni quyidagi rasmni ko'rib to'g'ri so'zni tanlang rasmga yaxshilab e'tibor beramiz rasmdagi e, yozuvlarga yaxshilab qaraymiz va biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa bu timoni deb yozilgan ya'ni bu e, transport kartasi bo'ladi demak variantlarni ko'rib chiqamiz birinchisi kadi talabalik kartasi pangon kadi tashrif buyurish kartasi koton kadi transport kartasi demak javobimiz chiqdi uchinchi variant va to'rtinchisi bu atm kartasi hisoblanadi va biz uchun eng to'g'ri keladigan javobimiz bu 3 variantimiz bo'ladi ikkinchi testimiz ikkinchi testimizni rasmiga yaxshilab e'tibor beramiz rasmini ko'rishingiz bilan oq qaysi javobligini topa olishingiz mumkin bo'ladi bu biroz noqulay bo'lgani uchun bu variantlarni o'qimaymiz va keyingi testga o'tib ketamiz keyingi testimiz uchdan to'rtgacha bo'lganlarini tam tamdeyilibdi de, ya'ni quyidagi savolga javob bering uchinchi testimiz tam tanova quyidagi so'z bilan aloqasi alo bor narsa nimaligini topishimiz kerak ekan demak e, so'zlarni ko'rib chiqamiz metro kofe qahva ya'ni kofe e, oylik kive imkoniyat demak shunga e, aloqasi bor bo'lgan so'zni topishimiz kerak variantlarni o'qib ko'ramiz piyonhada xarajat e, yoki xarajat qilmoq tada chiqmoq va boshqa ma'nolari bor hozir ko'rib chiqamiz Mashida ichmoq palda sotmoq demak bu, bu yerda tadani olamiz ya'ni cha cha çor, choril tada bo'ladigan bo'lsa metroga chiqmoq kopiril tada bo'ladigan bo'lsa kofe tayyorlamoq bir tadab oladigan bo'lsa oylik olmoq va kiveril tadab oladigan bo'lsa imkoniyatdan foydalanmoq bo'ladi va biz uchun eng to'g'ri keladigan variantimiz bu ikkinchi variantimiz bo'ladi agarda siz ikkilanadigan bo'lsangiz qolgan variantlarni ham har biriga qo'yib ko'ring ularni qolgan uchtalari umuman to'g'ri kelmaydi va biz uchun eng to'g'ri keladigan so'zimiz bu ikkinchi variantimiz bo'ladi to'rtinchi testimiz tam tanoipisanmarnmoshinika quyidagi so'z bilan o'xshash gapni nimaligini topishimiz kerak demak so'zni oib ko'ramiz volgubul patta volgubul patta oylikni olmoq va ya'ni shu patta qavsdan tashqaridagi patta bilan o'xshash so'zni topishimiz kerak ekan variantlarni ko'rib chiqamiz pilida qarzga olmoq bu patta bilan o'xshamaydi chiib hadani ko'p ma'nolari bor ya'ni shoshilinch va to'lamoq degan ma'nolari ham bor ə, bu ham to'g'ri kelmaydi tada bu biz uchinchi testimizda chiqdi vogub tada oylikni olmoq bo'ladi biz uchun shu o'xshash so'z hisoblanadi ya'ni tada va patta uchinchi variantni to'g'ri deb olamiz va to'rtinchi variantimiz sayon hada foydalanmoq bu ə, patta bilan o'xshash so'z hisoblanmaydi shuning uchun biz uchun eng to'g'ri bo'lgan variantimiz bu uchinchi variantimiz bo'ladi beshdan sakkizgacha bo'lgan testlarimiz Trokal qosil pioakajanalmo deyilibdi ya'ni bo'sh joyga tushadigan eng to'g'ri narsani tanlang matnimizni o'qib chiqamiz Tuanchining tuanshini meunimsaranida Tuanchi juda qandaydir odam Hangsang hansan har doim erta ishga jo'nab ya'ni ishga borib ishni ham ishga ham tayyorlanib ish vaqtida ham astoydil ishlaydi deyilibdi de. demak bo'sh joyga to'g'ri keladiganini variantlar ichidan tanlab ko'ramiz birinchisi tok tok han saramemnida aqlli odam keyingi variantlarni ham o'qib ko'ramiz moshinin saramemnida ajoyib kelishgan odam bu ikkinchi variantimiz xato uchinchisi pujranan saramemnida zahmatkash odam demak shu to'g'ri kelyapti qolgan variantni ham o'qib ko'ramiz cheminin saramemnida qiziqarli odam demak biz uchun ikkinchi va to'rtinchi variantimiz chiqib ketadi va birinchi va uchinchi variantimiz qolyapti birinchi variantimiz nimaga xato har bir aqlli odam ham zahmatkash ya'ni astoydil ishlaydigan kishi bo'lmaydi shuning uchun biz pujeron hadani tanlaymiz agarda pujeron hada variantimiz bo'lmaganda edi balki birinchi variantimiz to'g'ri kelar edi demak eng to'g'ri javobimiz bu uchinchi variantimiz bo'ladi oltinchi testimiz belgilanmagan yo'ldan o'tsangiz juda nimanimadir shuning uchun yo'lni kesib o'tayotgan paytda ya'ni yo'ldan o'tayotgan paytda peshvoddan foydalanish xavfsiz deb aytilibdi demak variantlarni ko'rib chiqamiz taptab hada taptab hada degani bu xafa bo'lish ko'ngil g'ash bo'lishi va boshqa his hayajonga taalluqli tarjimalar juda judayam ko'p ikkinchi variantimiz pokchap hada tirband murakkab va uchinchi variantimiz pul piyonada noqulay to'rtinchi variantimiz viomada xavfli demak to'rtinchi variantimizni qo'yib ko'ramiz demak belgilanmagan yo'ldan o'tsangiz judayam xavfli shuning uchun yo'lni kesib o'tayotgan paytda peshohotdan foydalanish bu xavfsiz bo'lib to'rtinchi variantimiz biz uchun to'g'ri kelar ekan yettinchi testimiz demak kana ikki kishini o'rtasida ketayotgan suhbat ekan o'qib ko'ramiz birinchi shaxs oje moi soyo kecha nima qilding ikkinchi shaxs kkchang esa yo точка demak e, kinoteatrda kinoni nima nimadir birinchi variantimiz kassayo bordim passoya ko'rdim demak ikkinchi variantimiz to'g'ri kelyapti uchinchi va e, to'rtinchi variantlarimiz e, bir xil variant bo'lib qolibdi ya'ni xarid qildim bo'lib demak biz uchun eng to'g'ri keladigan variantimiz bu ikkinchi variantimiz bo'lar ekan sakkizinchi testimiz ui ismlida bugun ishim ko'pligi sababli zavodda ovqatlanishga qaror qildim

deyilibdi de. quyidagi rasm haqida tushuntirish to'g'ri narsani tanlang deyilibdi rasmga yaxshilab e'tibor beramiz rasmda kostyum va galstok taqib olgan kishi va uni oldidagi va yonidagi narsalar u qilishi kerak bo'lgan ko'plab ishlarni tasvirlanibdi va variantlarni ko'rib chiqamiz killoja ishchi savon firma xodimi demak shu h savon firma xodimi to'g'ri kelishi mumkin sababi ustiga key kiyib olgan kiyimlari va uni qiladigan ishlari deyarli barchasi imzolash va qandaydir qog'oz ishi bo'lgani uchun biz ikkinchi variantni to'g'ri deb olamiz qolgan variantlarni ham o'qib ko'ramiz isa doktor o'qituvchi demak uchinchi va to'rtinchi variantlarimiz ham xatoligi yuz foiz biz uchun eng to'g'ri keladigani bu ikkinchi variantimiz firma xodimi bo'lar ekan o'ninchi testimiz таdeyilibdi ya'ni quyidagi rasmni ko'rib to'g'ri so'z yoki gapni tanlang demak rasmga yaxshilab e'tibor beramiz e, rasmda demak dalada e, ikki kishini nimadirlarni mm, koylayotgani olayotgani tasvirlanibdi ta. e, yaxshilab e'tibor beramiz va buni rasmini telegram kanalimizda ham e, tiniqroq shaklini rangli shaklini chiqarishga harakat qilaman variantlarni ko'rib chiqamiz nono meg sholipoyani begona otlardan tozalayapti yo'q bu yerda sholipoya e, tasvirlanmabdi ta. keyingisini o'qib ko'ramiz noehopoyaga o'g'itlarni beryapti demak birinchi va ikkinchi variantimiz o'zi xato uchinchi variantimiz Patel patte megda demak dalani begona o'tlardan tozalayapti demak shu to'g'ri kelayotganga o'xshayapti to'rtinchi variantni ham o'qib ko'ramiz patte dalaga o'g'itlarni beryapti bu ham to'g'ri kelmaydi va biz uchun eng to'g'ri keladigan variantimiz bu uchinchi variantimiz bo'ladi o'n birinchi testimiz hanguga esa chiochunn vegugine kukchoketan sulmonro makon koreyada ishlab turayotgan ya'ni ishlayotgan chet millat millati haqida tushuntirish to'g'ri narsani nimaligini topishimiz kerak ekan demak yozuvlarga e'tibor bersak yaxshi ko'rinmayapti lekin o'qib ko'rishga harakat qilamiz birinchisi hangukki chunguk demak koreyalik xitoylar e, deyilibdi ikkinchisi pixanguki chunguk e, koreyes bo'lmagan xitoylar va uchinchisi Vietnam, vietnam ilbon e, ilbon yaponiya kita va hokazo demak e, yaxshilab ko'rib chiqdik e, demak variantlarni ko'rsak bo'ladi I и bu eng ko'pi bu menimcha 2 degan ma'noda de, ishlatmoqchi bo'lgan ikkinchisi eng ko'pi deb biroz bu xato hisoblanadi aslida demak ikkinchisi eng ko'p emas uchinchi varian, variant ikkinchi variantni ham o'qib ko'ramiz chunkui cholbani nosi neda xitoy ya'ni xitoyliklar xitoy yarimdan ortiq demak yarimdan ortiq birinchi va ikkinchisini qo'shsak biz yarimdan o'tib ketadi bu foiziga hisoblasak demak ikkinchisi to'g'ri bo'lishi mumkin keyingilarini ham o'qib ko'ramiz ilboni tubanchero mansmlida yaponiya ikkinchi bo'lib eng ko'pi demak yaponiya ikkinchi emas yaponiya deyarli eng oxiri hisoblanadi shuning uchun uchinchi variantimiz o'zi xato to'rtinchi variantimiz Vietnampoda petnampoda ilboniomansmlida Vietnamga nisbatan yaponiya yana ham ko'p bu yerda e'tibor beramiz Vietnam yaponiyaga nisbatan ko'proq shuning uchun to'rtinchi variantimiz ham xato biz uchun eng to'g'ri variantimiz ikkinchi variant bo'ladi o'n ikkinchi testimiz e ipjat bu belgi ifodalayotgan ma'no nimaligini topishimiz kerak ekan sanob chevang e, ishdagi halokatlarni oldini olish pogon pogonkdan xavfsizlik va sog'liqni saqlash agentligi e, va sanob andijon pogon yongon ishdagi xavfsizlik va sog'liqni saqlash e, tadqiqot joyi deyilibdi variantlarni o'qib ko'ramiz birinchisi

eng yaxshi mahsulot deyilibdi bu ham to'g'ri kelmaydi biz uchun eng to'g'ri keladigan variantimiz bu ikkinchi variantimiz bo'ladi o'n uchdan o'n to'rtgacha bo'lgan testlarimiz ya'ni bo'sh joyga tushadigan eng to'g'ri narsani tanlang demak matnimizni o'qib ko'ramiz iralte ko'ramizishlayotgan yaxshi rioya qilish kerak kuchigil qoidaga rioya qilmasangiz halokat chiqishi mumkin demak nimaga rioya qilish kerak qonunga rioya qilmasangiz deyilibdi de. demak yuqorida qonunga rioya qilish kerak degan variant to'g'ri kelishi kerak bo'ladi demak variantlarni ko'rib chiqamiz birinchisi andijon suchi xavfsizlik qoidasi demak shuni qo'yib ko'ramiz andijishlayotgan paytda xavfsizlik qoidasiga yaxshi rioya qilish kerak qoidaga rioya qilmasangiz halokat chiqishi mumkin bo'lib birinchi variantimiz to'g'ri keldi qolgan variantlarni ham o'qib ko'ramiz ikkinchisi kibun chonan kibn chonan kayfiyatni o'zgarishi streching streching bu o'sha yengil badan tarbiya hisoblanadi va to'rtinchisi kongang komjin tibbiy ko'rik bo'ladi bu ham to'g'ri kelmaydi demak biz uchun eng to'g'ri keladigan variantimiz bu birinchi variantimiz bo'ladi o'n to'rtinchi testimiz kecha katta -ke urush bo'lgandan keyin ya'ni urushib qolgandan keyin erim menga nima nimanimdir sovg'a sotib olib berdi deyilibdi demak havuschiga to'g'ri keladiganini topishimiz kerak birinchi variantimiz ntakkapchimanafu afsuslanarli lekin sovg'a sotib olib berdi deyilibdi ikkinchi variantimiz komavo komaoe minnatdorchilik bildirib sovg'a sotib olib berdi urushgandan keyin demak bu to'g'ri kelmaydi uchinchisi cradosavata uzr so'rasa ham sovg'a sotib olib berdi to'rtinchisi mianadamonso sonm savatda uzr so'rab sovg'a olib berdi bo'lib shu to'rtinchi variantimiz to'g'ri kelar ekan o'n beshdan o'n oltigacha bo'lgan testlarimiz quyidagi qayerda ko'rish mumkin bo'lgan ma'lumot axborot deyilibdi o'n beshinchi testimizni o'qib ko'ramiz kasalxonasida tinchlikni saqlang deyilibdi ya'ni jim bo'ling tinchlikni saqlang degan ma'noda tarjima qilsak bo'ladi ikkinchisi hd telefondan foydalanmang kasalxona binosi ichida sigaretni chekmang deyilibdi demak o'zi qayerda ma'lumotligi o'zi chiqib bo'libdi bu yerda pyongshil va pyongvon so'zlari juda yam aniqlikda berilgani uchun biz umuman e, deyarli qiynalmasdan javobni topishimiz mumkin variantlarni o'qib ko'ramiz neng bank kikchang kinoteatr pengon kasalxona hakkyo maktab bo'lib shu uchinchi variantimiz to'g'ri keladi o'n oltinchi testimizbu odam bugun kechqurun nima qilishini topishimiz kerak achime ekanmen bugun ertalab uyni toza qilib tozaladim ya'ni chiroyli qilib tozaladim deyilibdi de. demak ertalab uyni tozaladi va bozorga borib go'sht va sabzavot sotib oldim demak bozorga borgan vaqti va wa go'sht va sabzavotni sotib olgan vaqti ham ertalab bo'ladi chimshimte pulgogi va chapcheril mandyogo hamnida abed vaqtida pulgogi va chapcheni tayyorlamoqchiman demak pulgogi va chapcheyni bu abetda tayyorlanmoqchi Ge, demak a, biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan qismiga keldi ya'ni bugun kechqurun bugun kechqurun vatanimdagi do'stlarimni uyiga taklif qilganim sababli do'stlarim bilan uzoq vaqtga ya'ni uzoq qiziqarli maza qilib o'ynayman vaqt o'tkazaman deyilibdi demak variantlarni ko'rib chiqamiz birinchisi shijangga kamnida shijangga kamnida bozorga boraman deyilibdi bozorga bu ertalab boradi birinchi variantimiz xato ikkinchisi chingo do'stlarim bilan o'ynayman demak shu to'g'ri kelyapti demak eng oxirgi gapimiz, gapimizi ikkita gapimizni o'qib ko'ramiz shunda tushunarliroq bo'ladi va uchinchi variantimiz a uyni tozalayman deyilibdi de, yo'q bu uyni ertalabda tozalab bo'ldi kechqurun qilmaydi to'rtinchi variantimiz pulgoge va va chapcheni tayyorlaydi deyilibdi de. bu yerda pulgoe va chapcheni uchinchi gapimizda abedda tayyorlaydi deyildi de. buning shuning uchun bu ham xato va biz uchun eng to'g'ri keladigan variantimiz bu ikkinchi variantimiz bo'lar ekan o'n yettinchi testimiz i haksinin moshi bu o'quvchi nima bo'lmoqchi deyilibdi de. bu yerda e, savol xato tuzilgan nima bo'lmoqchi emas kim bo'lmoqchi deb tuzish kerak edi o'n yettinchi testimizni o'qib ko'ramiz chonon men boshlang'ich maktab oltinchi sinf o'quvchisi bo'lib yoshim o'n uchda deyilibdi de.

mening orzuyim mashhur futbol sportchisi ya'ni futbol ustasi bo'lish deyilibdi demak bu odam kim bo'lmoqchiligini biz aniq tushunib oldik va variantlarni ko'rib chiqamiz noppi tigi sonsu noppi tigi balandlikka sakrash degani balandlikka sakrash sportchisi demak bu unday sportchi bo'lmoqchi emas ikkinchi variantimiz chodong chdng sosi boshlang'ich maktab o'qituvchisi o'qituvchi bo'lmoqchi emas vauchinchi variantimiz bilan ikkinchi variantimiz bir xil bo'lib qolibdi demak bu yerda ham xatolik bor ha. to'rtinchi variantimiz chuku sonsu a, futbol sportchisi ya'ni futbol ustasi bo'lib shu to'rtinchi variantimiz bizga to'g'ri kelar ekan o'n sakkizinchi testimiz tokbotdeibdi ya'ni tokboki haqida tushuntirish to'g'ri bo'lmagan narsani tanlang ko'pchilik buni shartini yaxshilab e'tibor bermaydi va ve, to'g'ri bo'lganini tanlab qo'yishadi yaxshilab e'tibor bering testlarda to'g'ri bo'lmaganini tanlang degan bo'lsa siz uchun variantda uchta to'g'ri javob bo'ladi va bitta shu matnga to'g'ri kelmaydigan variant bo'ladi biz shuni tanlashimiz kerak ko'pchilik e'tibor bermaydi va matnni o'qigandan so'ng birinchi variantni o'qib bo to'g'ri kelsa shuni belgilab keyingi testlarga o'tib ketishadi va bu siz uchun qimmatli xato bo'lishi ham mumkin demakvaian matnni o'qib ko'ramiz 떡볶이는 독, 독으로 만든 한국의 음식입니다. 독복기 독 오칼리 태열냉간 태열닝억카타입니다 주로 고추장을 넣어서 맵게 만들어서 먹습니다. 었다때까파스타럽아라다떡볶이는 맛도 있고 만들기도 쉬워서 간식으로 자주 먹습입니다 tokbokida ta'mi ham bor bo'lib tayyorlash ham osonligi sababli yengil ovqat sifatida tez tez yeyiladi tokboki yo'ldagi o'sha упаковка qilib qo'yiladigan holatini aravachalarda va shunga o'xshash punktlarda degan ma'noda osongina sotib olib yeyish mumkinligi sababli va ya'ni yeyish mumkin va narxi ham qimmat emasligi sababli o'quvchi yoki yoshlar ham tez tez sotib olib yeyishadi deyilibdi demak biz matnni no o'qib chiqdik va qanchadir miqdorda tushundik demak variantlarni ko'rib chiqamiz va variantlarni boya aytib o'tganimdek uchtasi to'g'ri bo'ladi va biz uchun bittasi xato bo'ladi shu xatosini topishimiz kerak birinchisi manl tayyorlash qiyin deyilibdi de. bu yerda tayyorlash oson deb aytildi demak shu matn bilan to'g'ri kelmayapti biz uchun to'g'ri variant bo'ladi qolganlarni ham o'qib ko'ramiz narxi qimmat emas haqiqatdan ham eng oxirgi gapimizga e'tibor bersangiz narxi qimmat emas va o'sha talabalar va yoshlar e, deb aytdi demak bu to'g'ri kelyapti uchinchisi ko'chujangil noozo qizil qalampir pastasini solingani SOL sol sababli achchiq demak haqiqatdan ham ikkinchi gapga e'tibor bersak qizil qalampir pastasi solun solinganligi solinib achchiq qilib tayyorlab yeyiladi dedi bu ham to'g'ri to'rtinchi variantimiz haksendi chajosamo ismli o'quvchilar ya'ni talabalar tez tez sotib olib yeyishadi bu ham to'g'ri eng oxirgi e gapimizga e'tibor bersangiz bu ham bor demak biz uchun eng e, to'g'ri kelmaydigan variant bu birinchi variant va biz uchun to'g'ri keladigan variant hisoblanadi o'n to'qqizdan yigirmagacha bo'lgan testlarimiz ikre e nyona qattin gosil ko'rishiyo deyilibdi ya'ni bu matnni mazmuni bilan bir xil narsani tanlang deyilibdi endi mazmuni bilan bir xil narsani tanlashimiz kerak bundan oldingi testimizda xatosini topishimiz kerak edi endi bunda to'g'risini topamiz demak matnni o'qib ko'ramiz che koyangn chejudo ida meni vatanim chejudo hangoga esa cheyuygannyo koreyadagi eng uh, mashhur bo'lgan turistik joy nalchiga tatit hejim, tatit hajiman ajo mani chejudonichejudo janubiy tomonda janub ligi sababli uh, seulga qaraganda ya'ni seulga nisbatan ob havosi iliq lekin shamol ko'p esadi deyilibdi demak biz matnni o'qib chiqdik. chiqdik endi variantlarga qaraymiz birinchisi isarame koyangin chejudo imnida bu odamning vatani chejudo haqiqatdan ham birinchi gapimizga e'tibor beramiz che koyangin chejudo imnida mening vatanim chejudo demak birinchi variantimiz to'g'ri kelyapti qolgan variantlarni ham o'qib ko'ramiz ikkinchisi souri chejudo pda toseu chejudoga nisbatan yanayam iliq yo'q bu yerda chejudo iliq janubiy tomondaligi sababli demak ikkinchi variantimiz xato uchinchi variantimiz chejudoni tati teso parame laida chejudo iliqligi sababli shamol esmaydi deyilibdi eng oxirgi gapimizga e'tibor bersak iliq lekin shamol ko'p esadi deyildi demak uchinchi variantimiz ham xato to'rtinchi variantimiz isaramn chejudoye karyoghamida bu odam kelasi hafta chejudoga bormoqchi yo'q bu yerda unaqa gap ketgani yo'q bu o'z vatani chejudo demak bu chejudod bo'lishi mumkin bu variantimiz ham xato demak birinchi variantimiz biz uchun eng to'g'ri keladigan variant bo'ladi yigirmanchi testimiz i sarame hyonguaysac bu odamni akasi va ukasi yoshdan farqi borligini topishimiz kerak yo biz aka ukalar hammasi bo'lib uchta aka ukamiz yongadayoo akam men ukam shunday qilib o'g'il farzandlar faqatgina uchtamiz hongin chopida sesari mano akam menga nisbatan uch yosh ko'p ya'ni katta va ukam menga nisbatan menga qaraganda ikki yosh kichik demak o'zidan akasi 3 yosh katta va ukasi undan 2 yosh kichik 3 ga 2 ni qo'shsak 5 va bu juda ham oson ekan. Oryo mani aju ekanyoshlik paytimizda o'zaro ko'p urishganmiz lekin hozir juda ham oramiz yaxshi deyilibdi demak akasi va ukasini o'rtasidagi yoshi necha yosh farqligini topishimiz kerak demak bu juda ham oson to'rtinchi variantimiz besh yosh bo'ladi videomiz o'z nihoyasiga yetdi video siz uchun foydali va manfaatli bo'ldi degan umiddaman agarda videoda tushunmagan joylaringiz bo'lsa shu videoni komentariyasiga yozib qoldiring albatta barchangizga javob berishga harakat qilaman agarda video sizga yoqqan bo'lsa bir marta qo'lingizni duoga ochib qal duo qilib qo'ying alloh barchamizni ilmimizni ziyoda qilsin yaqinda ap e testlari e imtihonlariga kiradiganlarga va kirmoqchi bo'lganlarga barchalariga omad tilayman alloh barchamizni yuzimizni yorug' qilsin e, ovoz sababli e, yuzaga kelgan kichik e, noqulaylik uchun uzr so'rayman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling